Yo, what's up, do'stlar, sizlar bilan Azizbek Minecrafter 01 bo'ladi sizlar bilan. Так, bugungi videomizda, короче, bu oddiy Minecrafter va bu versiyada kuchayish ko'ryapsizlar. От души barglar tushishini ko'ryapsizlar. Vau, просто vau. Короче, mana настройка lari, короче, shunday, xohlasanglar ko'rib olinglar, xohlasanglar menga farqi yo'q. Короче, endi так. Yo, what's up, nigger. Так, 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 qayerda edi? Bo'ldi. Bu oddiy kuchayish va kuchayish qanday kuchayganini ko'rasiz. Так, go, go, go. Birinchi o'rinda daraxt chopamiz. Keyin hali bu Minecraftni endi o'rnatib oldim. Endi, короче, yangi videolar chiqadi degan umiddaman. Aniq chiqadi va bu yerda parkur, har bir anavlar chiqadi va obuna bosib qo'yishni unutmanglar. 400 ta bo'lgandan keyin parkurda, короче, yangi video chiqadi. Просто vau bo'ladi o'sha video. Так. O'shanda bo'ladi. Yangi video chiqarmaganga ancha bo'lib ketdi. Ayrim sabablarga ko'ra va men YouTube'dan vaqtincha muddatga chiqib ketdim va yana qaytib keldim. Так. Keyin savollar bo'lsa, bemalol kommentga yozib qoldiraverasizlar. Так. Men javob berishga harakat qilaman savollarga. Так, birinchi o'rinda verstak yasaymiz. Verstakni keyin tovuq. Bu qo'yamiz. Sal o'ynash qiyinroq ekan. Bu Minecraftni endi o'ynab, endi tortdim. Так. Sal ovozim sekin eshitilayotgan bo'lsa, uzr so'rayman. Ovoz sifatini bilmadim. Так, go. Endi birinchi o'rinda taxtaga kuchaylik. Mana shu o'tlar jonga tegdi, bor chirmoqli o'tmi, bilmadim, chirmov, bu hayronman. Так, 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 так. Birinchi o'rinda toshga kuchayamiz. Tosh, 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 tosh. O, tosh mana shu ekan. Yaxshi, yaxshi. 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 Хорошо. Так. Keyin toshga kuchayganimizdan keyin sekin-sekin kuchayib boraveramiz. Buni ikkita qismini olaman. Yaqin maqsadim, sizlar obuna va layk bosishni unutib qo'ymanglar. Hozirni o'zida obuna va layk bosib qo'yinglar. Keyin men yaqin maqsadim va 500 ta bo'lish. Hozircha. Undan keyin aslida 1K eng ko'pi istayotgan, hozir 1K istayapman. 1K ni qilib qo'yasizlar degan umiddaman. Bu videoni kim ko'rsa, obunachilar, obuna bo'lib qo'ying va obunachimga aylaning. Va qiziq videolar mana shu kanalda bo'ladi. Aniq qiziq bo'ladi, ishoning. Hozir bu videomiz просто так kuchayish. Так. Endi kuchaydik. Так, to'xta, to'xta. Yo'q, mayli. Qani, birinchi bo'limni yasaymiz. Ikkinchi o'rinda buni, uchinchi o'rinda va buni. Так, bu kerak emas unchalik. O'shaning uchun mana bu verstakni buzib olamiz va так, nima qilamiz, nima qilamiz? O, qo'y, qo'y, qo'y. Sal boshqarish qiyinroq ekan. Настройка ni ham, o'zimni ham настройка ni zo'rg'a o'rnatdim mana shunga. O'rnatish juda qiyin bo'ldi. O, asalari. Yaxshi. Так. Endi nima qilaman? Endi. Nima? Qishloq topishim kerak. Qishloq topish uchun tekis joy topish kerak. Tekis joy uchun juda mashaqqat chekish kerak. Let's go, do'stlar, sizlar bilan. Так. O, sigir. Так. Так. Yu. Shu cho'chqami? Yo'q, do'stlar. Cho'chqaga o'xshamaydi вообще. Sen cho'chqamisan? Yo'q. Давай, go. Kommentga Techno Black deb yozib qo'yamiz. Lekin Techno Black вообще o'xshamaydi, to'g'ri? Sen cho'chqa bo'lmay. Ursada senga bo'lmaydi, senga bo'lmaydi. Так, go, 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 go. И bu yetma, voy. Adashmasam, да, bu yerda anavi tarvuz yo'q, bu yerda yaxshi ko'rmayman. Ну, unchalik bo'lmaydi, ovqat topsa bo'ladi. Просто dabdala. Easy emas. Leopard, uy. Leopard. Hujum qilarmikan? Go. Просто endi o'ynab ko'ryapman buni. Yo'q, o'ynaganim unchalik bo'lmadi. Avvallari o'ynaganman, faqat o'chirib tashlaganman bu o'yinni. Yo'q, qayoqqa qochib? Qochibman. Tegmas ekan. Yaxshi. Leopard tegmas ekan. Hayot qonuni jigar. Obuna bosib qo'yinglar. Hayot qonuni, jigar. Yaxshi. Tarvuz, ну, yaxshi ovqat desa ham bo'ladi, а так. Так. To'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Ey, qo'yni o'ldirdim, yaxshi. Endi nima qilaman, nima qilaman, nima qilaman? Nima qilaman? Let's go. Так. Temirga kuchayishim kerak. Temir topish uchun. Kon kerak menga, kon. Kon bormi, kon? Adashmasam, videoni boshida bor edi. Mayli, o'z joyiga bormayman. Так, o'zim uy, uy, yangi joy topaman. Так. И sal katta uzr. Так. Obuna va layk bosishni, obuna va layk bosishni unutmaymiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Sal qoldi tushib ketishimga. Yaxshi, kon как раз topdim. Yaxshi. Yaxshi. Buzdim shekilli. Ha, yo'q, buzmabman. Yaxshi, ko'mir. Нормальный. Bundan nima qilamiz? Albatta, ko'mirdan факел yasaymiz. Так. Так, go, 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 go. Bu videoni kim, так, kimlar ko'ryapti? Masalan, meni stop. Keyin gapiraman, keyin gapiraman, keyin gapiraman. Uy. Yaxshi, urusholmayman. Let's go, mayli. Uy, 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 uy. Oy, yo'q, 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 yo'q. Vay. Vay, nima bo'ldi? Bo, o'lib qoldimi? Lekin alqasos almin alqa. Stop, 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 stop. Men uchun ancha zavq, короче, men uchun ancha vaqt, sizlar uchun ozgina minut yoki sekund. Let's go. Obuna, hozir obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna. Bunday bosasiz, bo'ldi, jigar. Давай, go, obuna bosib qo'yamiz. 1 hour later. Yo, WhatsApp do'stlar. Men o'sha zombilar topaman deb o'ylagandim. O'sha konni ham topaman deb o'ylagandim, lekin qidirdim, topa olmadim. O'rgimchak yomon ko'raman mana shuni boru. Orqada shunaqa quvlaydi, shunaqa quvlaydi. Sizlarga qaysi, uy, bitta blokni o'tib ketdim. He-he. Так, bu narigi Minecraftimda easy edi. Просто bu Minecraftda, ну, bilmadim, endi o'tyapman. Nima? Uy, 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 sal qotyapti. Uy, uzoqdan uryapti. Uy, uy. Easy. Easy, yaxshi. Ey, uzr. Ancha gapirolmay qoldim, to'xtanglar. Hayajon bilan вообще gapirolmay qolyapman, to'g'ri? Bu namuncha birdan bir uslub bor hozir. Men sizlarga ko'rsataman. U bu yoqda yonmog'iz dahshat, просто vau, dahshat bor-u. Bularni qo'shib ketib qoldim. Blok qo'ymasam bo'lmaydi. Bosil, bosil, bosil. Давай, давай, go. Tepaga. Yaxshi. Endi mana shu yerga qurib qo'ysam bo'ldi. Tak, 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 tak. Plyus. Xayriyat. Yaxshi bo'ldi, yaxshi, yaxshi, хорошо. Endi birdan-bir iloj bu tong otishi. Bu jigarlar birinchi kunim. Bu hech qanaqa cheterlikka kirmaydi jigarlar. Tushunasizmi? Bu hech qanaqa cheterlikka. Stop. Vay, uzr, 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 chiqib ketdi qo'yapman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Kirdi, kirdi. Yaxshi, хорошо. Endi nima qilayotgandim? Keyin olishim kerak. Tak, oyoq kiyimim tushgandi-yu. Ha, bo'pti, mayli, hech bo'lmasa bosh kiyimim bor. Yaxshi. Tak. Endi turamiz. Oy, oy, yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q, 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 kelmasin. Yaxshi, хорошо. Tak. Yo'q, emas. Nima deyiladi boru? Yaxshi, mayli. Tak, tong otishini kutamiz. Uy, so'radi. Sizlar uchun bir necha soniya, men uchun ancha minut. Let's go. 1 hour later. Mana do'stlar, ko'rdingizlarmi? Sira bir necha soniya sizlar uchun, men uchun bir necha minut, bir necha. Tak, mayli, tak. Go, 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 go. Sindiramiz. Endi ketamiz bu yerdan. Tak. Qayerda bo'lishi mumkin qishloq, qishloq, qishloq topishimiz kerak birinchi o'rinda. Tak, u ovqat, ovqat, ovqat. Yaxshi. U mayli, o'chib o'xshagan. Oldinga bosib qo'ydi. U bilardim, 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 ulgurmadim, bilardim, ulgurmadim. Vay. Tinch o'ldi. Vay. Eh, давай, давай, давай. Endi tak. Yo'q, bu turaversin. Yo'q, men urmadimmi? Men urmadimmi? Men urmadimmi uni? Men urmadimmi uni? Yaxshi, yaxshi. Bittagina jon va tamomanda. Bittagina jon. Bittagina jon va men o'ldim. Kelyaptimi orqadan? Eh, xayriyat. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Xayriyat, men qoldim. To'tiqushlar dahshat uchadi. Dahshat uchadi. Mana shu uchishiga easy va uchish shunaqa uchgani uchun obuna bosib qo'yamiz jigarlar. Obuna. Nimaga bu obuna, obuna, obuna deyaverasiz? Chunki 1K bo'lishim kerak, maqsadim 1K. O'shaning uchun obuna bosib qo'yishni unutmanglar. Mana shu obuna deyavermasin deyishinglar uchun obuna bosib qo'yinglar va bo'ldi, easy. Va obuna deyishga harakat qilmanglar. Yaxshi. Короче, tushuntira oldim degan umiddaman. Ana go, go. Ух ты, kon. Нормально, нормально. Mis, mis, mis. Mis, tak, nima ishlatilardi? Mis olmasam ham bo'ladi. Birinchi o'rinda Kongo qorin to'q bo'lishi kerak va ikkinchi o'rinda nima? Yo'q, yo'q, yo'q. Ikkinchi o'rinda esa albatta yorug'lik kerak. Dahshat. Tak. Yo'q, yo'q. Yaxshi. Ha, bu uchun ham kerak. Tak, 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 yaxshi. O'shaning uchun mana buni olamiz. Birinchi o'rinda ikkita o'rin. Xayriyat esa oldi. Tak, bo'ldi. Buni olamiz va bo'ladi, yetadi. Juda yo'q. Qanaqa bo'lsa yo'q deydi. Ya bularga kunni ko'rsataman bu safar. Yomon asabda o'ynayapti. Kuchayib kiraman, hozir o'ldiraman hammasini. Ishonsa asabni endi ko'rasan. Bularga kunni ko'rsataman. Obuna bosib qo'yamiz. Tak. Факел, voy, факел hisoblan. Так, qatta. Стоп, verstagim, qatta verstak. Verstagim bo'lsin, verstagim. Так. Факел. Qani? Yo'q, yo'q. Nariyoqda ko'mir kazilgani, voy, uni urib qo'yaman nima-ku. Voy, yoddan ham ko'tarilib ketib qoldi. Давай. Qani uchamiz. Yo'q. Вообще qiyin mana shu. Komonchini yomon ko'raman. Kim yana komonchini yomon ko'radi? O'sha kommentga yozib qoldiringlar. Yaxshi, mana shu yerda kutaman. Yo'qki, ating tushasan. Ya men qo'rqdim jigarlar. Yo'q, qo'rqmadim, просто факел yo'q. Hay, факел. O'shanga kirmayman. Так. Obuna va like bosib qo'yinglar. Sen buyoqqa u ana bo'larkan o'lsa. Tak. Tak. Go. Obuna va like bosishni unutmaymiz. Tak. Endi boya gapimni aytmoqchi edim, kimni obunachilari ko'p? Menimi yoki boshqalar, masalan, oddiy blogerlar. Masalan, artefakt demayapman, oddiy blogerlarda. Kimi obunachilari meni kuzatyapti va kommentga yozib qoldiramiz. Kimni obunachilari meni kuzatyapti va o'zi kim meni kuzatyapti? Masalan, bloger bo'ladi-yu, masalan, 1 ta, 2 ta yoki 300 ta, 500 ta odam. O'shalar meni kim kuzatyapti va o'sha odam kommentga yozib qoldiringlar. Men o'zim shu просто yozaman sizlarga, aloqaga chiqaman. Короче, reklama xizmatlari ham bor va mana shu yerga sakra olsam, mana shu yerga suv ichsam, obuna va like tugmalarini bosib qo'yamiz. 1 2 to'xta. Samaga to'sqinlik qilma. 1 2 3 go. Obuna go. Aytdimmi? Aytdim, давай. Men so'zni turdim. Endi sizlar obuna bosib qo'yinglar. Tushundinglar? Men so'zni turib sakradim. Va obuna bosib qo'yinglar. Da, obuna. Go. Как раз. Temir. Temir topsam bo'larkan-ku. Yaxshi omadli-ku. Hozircha omadli narsalar tushyapti. Birinchi o'rinda ko'mir topdim, ikkinchi o'rinda temir. Ishqilib temir ko'p bo'lsin. Tak, kovlaymiz, bo'ldi. Endi temirni kovlaymiz. Yana bitta temir bor ekan. Yaxshi. Хорошо, нормально. Endi nima qilamiz? Tak, yana ko'ramiz. Voy, tugab qoldi jigarlar. Tak. To'g'ri chiqyapti. Qatta? Hayronman. Tak. Ko'mir ko'rishni boshlayveramiz. Yaxshi. Nechta bo'ldi ekan, a? Sanab ko'ryapsizlarmi? Go. Sanab borganida yaxshi. Tak. To'tiqush iz uchyapti-yu. To'g'rimi? Bu obuna bosib qo'yinglar. Va bundan qiziq videolar hali oldinda. Bu просто video chiqardim. Men shuncha kundan beri video chiqarmaganman. O'shanga video chiqardim. Так, bu oddiy kuchayish. Просто ikki qismli bo'ladi. Agarda shu ikki qismli bo'lsin desanglar, ikki qismli bo'ladi. Agarda bir qismli bo'lsin desanglar, bir qismini сразу tugatib qo'yaveramiz. Lekin bir qismni yarmida tugaymiz. Ну, o'zinglar xohlaysizlar. Mana shuncha hozircha kuchaydim. Mana bo'ladi hozircha, menimcha, YouTube'ga qaytganim bu bir omad. Короче, так, obuna bosib qo'yinglar. Mana shu videodan keyin menga 30 ta kelsin obunachi, 30 ta bo'ldi. 30 ta kelsin, obuna tugmasini bosib qo'yamiz va savolinglar bo'lsa, bemalol yozib qo'yaveringlar kommentga, komment ochiq, bemalol yozib qo'yarsizlar va obuna va layk tugmasi. Hozircha birinchi qism tugadi. Ikkinchi qismni ko'rmoqchi bo'lganlar komment bemalol yozaverasizlar. Sog' va salomat bo'linglar. Let's go!